Hopmek 10-chi darsimizda jismlarning suzishi, havoda suzishi, ya'ni o'sha havoda sharlar bo'ladi-ku, ana shularning uchishi, suzishi haqida o'shalar bo'yicha bu galgi darsimizda misollarni ko'rib boramiz sizlar bilan. Ya'ni bu yerda ham arifmetik kuch asosan arifmetik kuchga o'xshash kuch bo'ladi. Ya'ni ularni havoga ko'taruvchi kuch bo'ladi, sharni ham ko'tarish kuchi. Buni esa mana bu formuladan foydalanib topiladi. Ya'ni aytayaptiki, havo sharning ko'tarilish kuchi. Hop, misol uchun mana shu havo shari bo'ladigan bo'lsa, mana shu havo shariga biz mana bunday qilib turgan havo shari bo'ladigan bo'lsa, hop, endi bu yerda qaysi nima nimalar? Mana bu hajm mana shu sharning hajmi, mana bu sharning hajmi. Hop, mana bu ro'sha mana undagi gazning zichligi, ya'ni mana shu sharning ichida joylashgan gazning zichligi. Ha, endi ro hash esa mana shuning atroflaridagi havo bo'lsa, havoda bo'lsa, o'shaning havoning zichligi hisoblanadi. Hop, endi atmosferaning havosining zichligi bo'ladigan bo'lsa, mana shulardan foydalanib biz mana shuni yuqoriga ko'tarilish, F ko'tarilish kuchini aniqlashimiz mumkin bo'ladi. Ya'ni mana shu formula orqali. Albatta har doimgidek og'irlik kuchini pastga bosadi M, J bo'yicha. Xo'p, demak, mana shulardan iborat, asosan mana shulardan foydalanib sizlar bilan mana shu mavzuyimizni misollarini ko'rib boraveramiz. Demak, asosiy e'tiborimizni misol yechishga qaratamiz. Xo'p, demak, birinchi savolimizda aytilyaptiki, suvli idishda vertikal holatda brusok suzib yuribdi. Agar brusok gorizontal holatga olsa, idishdagi suv sathi qanday o'zgaradi? Endi shunday holat bo'lyapti ekanki, mana misol uchun mana shu suvli idish, mana bunday ko'rinishda brusok suzib yurgan edi buni ichida. Mana shunday ko'rinishda. Xo'p, endi bu vertikal holatni, mana bu gorizontal holatni olyapti. Xo'p, gorizontal holatni olsam, mana bunday bo'lib qoladigan bo'lsa, suv sathi qanday o'zgaradi? Bilasizlarki, bu suv ichida turibdimi? Vertikal holatni olsam, gorizontal holatni oladimi? 90 gradusga buriladimi? 30 gradusga buriladimi? Hech qanday suvning sathi o'zgarmaydi, to'g'rimi? Bu oddiygina holat bu. Demak, bu yerda o'zgarmaydi deyilgan javob bo'ladi. Bu esa mana D javobda keltirilgan ekan. Keyin savolimizda aytilyaptiki, agar probirka suvli menzurkaga tushirilganda suv sathi 20 dan 120 ga ko'tarilgan bo'lsa deyapti. Probirkaning massasi qanday bo'lgan deyilyapti. Endi bu yerda, xo'p, u holatda ko'tarilgan holatda og'irlik kuchini tenglaymiz biz. M J ni teng deymiz. Xo'p, r suyuqlik, J V. Ya'ni mana bu yerda hozir bularning nimasi bo'lyapti? Farqi albatta ko'tarilish farqi bo'lyapti. Uni ko'tarilish farqlarining o'rniga mana bunday qilib yozamiz. L2-L1 deb. Mana shuni topsak bo'ldi mana shu yerdan. Ya'ni mana bu hajmning o'rnida ular diagonallar bir xil bo'lganki, radiuslar ikkala holatda ham. Shuning uchun ularning o'rniga L larni qo'yib yuboraverdim. Ya'ni L2 ning o'rniga 120 qo'yamiz, mana buning o'rniga esa 20. Ya'ni santimetrdan albatta mana bularni metr kubga o'tkazishimiz kerak bo'ladi. Xo'p, endi mana shu holatda, xo'p, M topamiz. Mana J bilan J qisqarib ketdi. M teng r suvning zichligi nechaga teng? 1000 ga teng. Ya'ni 10^3 degani ko'paytirilgan. Xo'p, mana bu 52/120. Xo'p, 120 dan 20 ketsa 100 qoladi. 100 santimetr kubi. Xo'p, demak 100 ko'paytirilgan santimetrni albatta metrga o'tkazish uchun 100 ga bo'lardik. Ya'ni 10^-2 ga. Endi bu safar 10^-2 ning 3-chi darajani ko'paytirib qo'yamiz. Ya'ni 10^-6 bo'ladi. Demak, 10^-6 bo'ladi. Bu hozir kilogrammda turibdi. Endi bizdan nimada so'rayapti? Gramda so'rayapti. Gramga o'tkazish uchun mana buni 3^-3 ketadi va natijada mana buni 3^-3 gramga ketsa, 3tasi esa mana bunga ketadi. Natijada 100 gram degan javob bo'lib qoladi. Demak, 100 gram degan javob esa mana D javobda keltirilgan. Xo'p, demak, 3-chi savolimizda qo'rg'oshindan yasalgan 3 santimetr kub hajmli kovak shar suv ichida suzib yurishi uchun deyapti. Unga massasi qanday bo'lishi kerak bo'ladi? Uning massasi qanday bo'lishi kerak bo'ladi deyapti. Uning uchun F arximet kuchi teng bo'lishi kerak bo'ladi. Albatta, og'irlik kuchi M J ga. Arximet kuchi nimaga? R suyuqlik, hop, J va V jismning hajmiga teng va bu teng MJ ga. Bu yerdan mana bu bilan bu qisqarib ketsa M teng bo'lib qolar ekan r suyuqlik va ko'paygan V jismning hajmiga. Xo'p, suyuqlikning
Zichligi necha? 100 ming bo'ladi. Suv bo'lgandan keyin 1000, ya'ni 10 ustiga 3 degani. Xo'p, endi hajmiga e'tibor beringlar. Mana 3 santimetr kubda turibdi. Demak, 3 ni yozamiz. Xo'p, santimetrdan metrga o'tkazish uchun nima qilardik? 100 ga bo'lar ekan, ya'ni 10 ustiga minus 2 ga. Xo'p, endi bu 3-chi daraja bo'lganligi uchun 3 ni ko'paytirsak, minus 2-chi darajasiga minus 6-chi darajasi bo'lib qoladi 10 ning. 10 ning minus 6-chi darajasi. Endi mana bu minus 6-sini 3 bilan mana bu 3 ketsa, 3 ning minus 10 ning 3-chi darajasi qoladi, minus 3-chi darajasi. Endi bizda bu kilogramda chiqdi. Endi bizda gramda javobda so'ralganligi uchun mana bu gram o'z ichiga minus 3 ni oladi. Natijada 3 gram degan javob kelib chiqadi. Bu esa mana B javobda keltirilgan. Xo'p, demak, 4-chi savolimizda suyuqlik sirtida suzib yurgan jismga ta'sir qiluvchi, itarib chiqaruvchi kuch, Arximed kuchi nimaga teng? Xo'p, endi qaranglar, suv yuqlikning sirtida suzib yurtayotgan jism mana bunday ko'rinishida. Endi bu jism muvozanatda turibdi. Muvozanatda turgandan keyin nima bo'ladi? Albatta, itarib chiquvchi Arximed kuchi F Arximed kuchi yuqoriga, natijada F Arximed pastga bosuvchi MJ pastga. Natijada muvozanat saqlanganligi uchun nima bo'ladi? F Arximed kuchi teng bo'lib qolishi kerak bo'ladi og'irlik kuchi, ya'ni MJ ga. Mana shundagina mana shu holat saqlanadi. Agar Arximed kuchi katta bo'lib ketsa, bu siqib suvdan chiqarib yuboradi. Agar og'irlik kuchayib ketsa, uni pastga itarib tubigacha olib tushadi. Endi bu yerda A javobni qaraydigan bo'lsak, jism zichligi bilan hajmi ko'paytmasin. Bu noto'g'ri. Xo'p, jismning zichligi bilan hajmi ko'paytmas emas, suvniki bu yerda. Suyuqlik zichligining jism hajmi ko'paytmasi hamda erkin tushishda izlanish degani qolib ketgan bu yerda. Xo'p, suyuqlik zichligining jism hajmi va erkin tushish tezlanishiga ko'paytmasi suyuqlik zichligining jism hajmi xo'p va erkin tushish tezlanishiga ko'paytmasiga ham teng, to'g'ri. Lekin bu yerda mana bu javob eng to'g'risi bo'ladi. Sabab mana jismning vazniga teng bo'ladi, chunki bu yerda og'irlik kuchi MJ ga teng bo'lgan holat, ya'ni muvozanatda saqlangan holat bo'ladi. Shuning uchun bu yerda mana bu javobni tanlamaymiz. Mana bu D javobni tanlaymiz. Chunki mana shu muvozanatda saqlanib turibdi bu. Muvozanatda saqlanganligi uchun Arximed kuchi albatta uning og'irlik kuchiga teng bo'ladi. Bu yerda Arximed kuchining ifodasini ayting yo boshqa deyilayotgani yo'q, nimaga teng bo'ladi deyilyapti. Nimaga teng bo'ladi deyilgandan keyin albatta u yerda og'irlik kuchiga teng bo'lib qoladi. Og'irlik kuchiga teng bo'lgandan keyin bu yerda jismning vazniga deyilgan javob bo'ladi. Bu esa D javob ekan. Mana 5-chi savolimizda xuddi hozirgi masalaning javobi kelib chiqadi. Qaranglar. Massasi 20 gram bo'lgan ko'kak suv yuzida suzayapti deyilyapti. Endi muvozanatda turibdi. Unga ta'sir qilayotgan Arximed kuchi qanday deyilyapti? Endi bu ko'kak suvning yuzida qandaydir bir ozgina suvga kirgan holatda suzib yuribdi. Bu holatda nima bo'ladi? Arximed kuchi bilan og'irlik kuchi teng bo'ladi. Shuning uchun ko'kak bir xilda turibdi. Hech qayerga yo cho'kib ketmayapti yo ki bo'lmasam suvning yuzasiga chiqib qolmayapti. Demak, bu yerda nima bo'ladi? Arximed kuchi, F Arximed kuchi og'irlik kuchiga teng bo'ladi, ya'ni MJ ga. Ana shundagina ular muvozanatda turadi. Demak, bu yerda M ning o'rniga 20 gram. 20 gram degani gramni kilogramga o'tkazish uchun 10 ust minus 3 ga ko'paytirishimiz kerak bo'ladi. J esa erkin tushish tezlanishi 10 ga teng. Xo'p, bu yerda mana bular bitta nolni sursa 2 ko'paygan 10 ust minus 1 qoladi. Endi 10 ust minus 1 ni ham yo'qotish uchun 0.2 newton degan javobni belgilaymiz. Bu esa mana A javobda keltirilgan ekan. Xo'p, demak, 6-chi savolimizda aytilyaptiki, butilkalardan biri suvga, ikkinchisi simobga to'ldirilgan deyapti. Agar suvli butilka suvga, simobli butilka simobga tushirilsa deyapti, qaysi biri cho'kadi? Xo'p, endi bilinglarki, simobning zichligi 13600, hatto qurg'oshinning zichligi ham unga teng bo'la olmaydi. Xo'p, endi bu yerda suvning zichligi bilasizlar 1000 ga teng. Suvga tushursa, endi bu yerda butilkaning zichligi haqida gap ketyapti. Albatta, butilkaning zichligi suvnikidan katta. Suvnikidan katta bo'lgandan keyin butilkaga to'ldirilgan suvni suvga tashlasangiz, albatta cho'kib ketadi. Lekin butilkaning ichiga simob tashlab turib, uni simobning ichiga tashlasangiz cho'kmaydi, chunki u yerda butilkaning zichligi simobning zichligidan kichkina. Xuddi suvga pokakni tashlaganday bo'lib qolamiz simobga butilkani tashlasak. Demak, bu yerda faqatgina suvli s deyilgan javobni belgilaymiz, ya'ni B javob bo'lar ekan. Xo'p, demak, 7-chi savolimizda aytilyaptiki,
Zichligi suvnikidan 2 marta katta bo'lgan jism yerda idishdagi suvga solingan deyapti. Xo'p, yerda turib ketganda idishdagi suvga solingan albatta cho'kib ketgan u mana bu yerda turgan tubida. Xo'p, endi shuni deyapti, oyda bu jism suvga solingan. Oyda bu jism o'zini qanday tutadi deyilgan. Mana shu narsani endi bu yerda emas, oyga olib chiqib qo'yib qo'yarkanmiz. Oyga oyga olib chiqib qo'ysak, u qanday holatda bo'ladi deyapti. Mana bu jism ko'tariladimi, pastga tushadimi deyapti. Albatta bu hech qanday o'zgarish bo'lmaydi. Idishning tubida turadi. To'g'ri, endi bu yerda oyning tortish kuchi boshqasi kamroq bo'lishi mumkin, boshqa bo'lishi mumkin. Lekin mana shu holat saqlanadi bu yerda. Ya'ni jismning mana shu suvning tubida turadi mana shu jism. Hech qanday o'zgarish bo'lib suvning yo yuzasiga chiqib qolmaydi, yo'lmasam ko'tarib qol, ko'tarilib qolmaydi. Bu yerda ajobda qisman suvga botgan holda suzadi, bu xato. Suvdan to'liq ko'tarilib chiqadi, xato. Suvga to'liq botgan holda suzadi, suv sirtida suzadi, bu ham xato. Idish tubida yotadi deyilgan javob mana D javobda keltirilgan, mana shu to'g'ri javob bo'ladi. Demak, 8-inchi savolimizda aytilyaptiki, hajmi 2 litr bo'lgan kastryulka suv bilan to'ldirilgan. Mana bu kastryulka ekan, uning hajmi 2 litr ekan, suv bilan limmolim to'ldirilgan ekan. Bunga 2 litr vating, 2 litr suv ketilgan ekan. Ya'ni bu degani 2^-3 metr kub suv degani. Xo'p, endi bilan to'ldirilgan, unga hajmi 0.3 va jismning hajmi 0.3 desimetr kub. Xo'p, va massasi 0.6 kilogram bo'lgan jism tushirilgan. Xo'p, endi tushirilgan deyapti va necha kilogram suv oqib tushadi deyilyapti. Xo'p, bu jismning massasi esa 0.6 kilogram ekan. Kilogram. Xo'p, endi qaranglar, mana buni dastlab zichligini, mana buni hajmini aniqlaylik buni. Metr kubga o'tkazib. Xo'p, metr kubga o'tkazish uchun mana buni desimetrni metrga o'tkazish uchun 10 ga bo'lardik. Bu yerda kub bo'lganligi uchun 1000 ga bo'lamiz. Demak, 0.3 10^-3 ekan. Metr kubga teng ekan buning hajmi. Xo'p, endi mana shunga teng bo'lsa, mana shu jismning. Xo'p, endi qaranglar. Buning hajmi albatta mundan kichik ekan. Demak, bu buning ichiga ko'l cho'kib ketadi. Endi bu cho'kadimi yo'qmi uni aniqlash uchun buning zichligini aniqlab ko'rishimiz kerak. Chunki buning zichligi albatta kattami yo'qmi bilib olishimiz kerak-ku. Hajmi 2 litr bo'lgan kastryulka suv bilan to'ldirilgan. Unga deyapti, hajmi mashinga teng bo'lgan, massasi 6 kilogram bo'lgan jism tushirilgan. Xo'p, buning zichligini topishni nima qilaman? Massasini hajmiga bo'laman. Agar 1000 dan katta chiqsa mana shu, demak u cho'kib ketishi aniq. Xo'p, 0.6 ni 0.3 ning 10^-3 ga bo'lsak, albatta bu cho'kib ketar ekan, chunki mana buni bunga bo'lsak 2, bu 2000 ga teng ekan zichligi. 2000 ga teng bo'lsa bu cho'kib ketishi aniq. Endi shunday arxmetik kuchida bor, shunday narsa bor ediki, mana misol uchun bitta toshni tashlab yuborsak to'la turgan paqirga o'zining hajmiga teng bo'lgan suvni siqib chiqarardi uni, to'g'rimi? Demak, bundan toshib chiqqan suv mana bu hajmga teng. Mana bu hajmga. Demak, bu yerda biz siqib chiqargan suvning massasini topishimiz kerakmi? Demak, ana shu chiqarilgan suvning massasi teng bo'ladi. Xo'p. Ana shu jismning hajmini va suvning zichligiga ko'paytmasi, suvning zichligiga. Demak, buniki 0.3 10^-3, suvniki esa 1000 ga teng. Xo'p, 1000 ni mana buni ko'paytirsak yo'q bo'lib ketadi. Natijada 0.3 kilogram suv otilib chiqar ekan u yerdan. Bunday deyilgan javob esa mana C javobda keltirilgan. Demak, 9-inchi savolimizda aytilyaptiki, suv to'ldirilgan 5 litr hajmli idishga hajmi 0.5 va massasi 0.3 kilogram bo'lgan jism tushirilsa, xo'p, idishdan qancha suv to'kiladi, ya'ni uning hajmini so'ralyapti, to'kilish hajmini. Xo'p, endi qaranglar. Bu holatda muvozanatda turib qoladi u jism. Demak, u yerda F arxmet kuchini nimaga tenglaymiz? Og'irlik kuchi bo'lgan MJ ga tenglaymiz. Xo'p, demak, bu yerda MJ teng bo'ladiki nimaga? Arxmet kuchiga. Arxmet kuchi nimaga teng? R suyuqlikning zichligi, J hamda jismning ana shu botgan qismining zichligi, hajmiga teng bo'ladi, to'g'rimi? V. Xo'p, endi mana shu jismning hajmiga botgan qismi, demak, ana shu botgan qismicha suyuqlikni siqib chiqarishi aniq hajmiga teng bo'lgan va massasiga teng bo'lgan emas, hajmiga teng bo'lgan. Demak, bu holatda mana bu baland, mana bu qisqarib ketadi va jism teng bo'ladiki massa taqsim ro suyuqlikka. Endi mana shu holatga keldik.
Hop, endi bu yerda jismning to'liq hajmi bor bizda mana. Jismning to'liq hajmi. Hop, endi hop, jismning massasining o'rniga mana bu 3 kilogramni olib kelib qo'yamiz. Demak, bu yerda mana bu 3 kilogram 0.3 taqsim suyuqlikning zichligi nimaga teng? Hop, suvning zichligi 1000 ga teng. Demak, 1000 degani 10 üstü 3 degani. Bu degani 0.3 10 üstü minus 3 metr kub degani. Endi bizda litrda so'ralganligi uchun bunu 1000 ga ko'paytiramiz. 1000 ga ko'paytsak 0.3 litr degan javob kelib chiqadi. Bu esa mana A javobda keltirilgan. Demak, 10-savolimizda massasi 10 gram, hajmi 15 santimetr kub bo'lgan jism suv bilan limmolim to'ldirilgan stakanga solinsa necha metr kub suv to'kiladi deyilyapti. Xo'p, endi suvning zichligi bilasizlarki, roz suvning zichligi 1000 ga teng. Xo'p, endi bu jismning zichligini topib olaylik dastlab. Mana bu jismning. Xo'p, jismning zichligini topish uchun nima qilamiz? Uning massasini hajmiga bo'lamiz. Xo'p, endi mana bu massasining o'rniga 10 gram yozamiz. 10 gram, gramni kilogramga o'tkazish uchun uni minus 3 yozamiz va mahrajda 15 ko'paygan mana santimetr kubni metr kubga o'tkazish uchun esa nima qilamiz? 10 ust minus 6 yozishimiz kerak bo'ladi. Xo'p, bu yerda mana bu bilan bu qisqarib ketsa 10 ust minus 3 qoladi. 10 ust minus 3 suratga 1000 bo'lib chiqadi. Demak, 10 ko'paygan 10 ust 3 taqsim 15 nimaga teng? Bu 1000 dan kichkina son chiqadi, to'g'rimi? 1000 dan son kichkina son chiqdi degan, demak bu jism suvga butunlay cho'kmas ekan. Xo'p, suvga butunlay cho'kmagandan keyin, agar butunlay cho'kkanida mana bu javobni belgilagan bo'lardim, 15 degan javobni. Lekin bu butunlay cho'kmaganligi uchun endi bu yerda muvozanatda saqlanib qoladi, ya'ni suv cho'kmaydi, u yerda Arximed kuchi og'irlik kuchiga teng bo'lib qoladi. Ya'ni F Arximed kuchi teng bo'lib qoladi og'irlik kuchi MJ ga. Hop, Arximed kuchi bilasizlar, ro suyuqlik. Hop, J ko'paygan va jism, ana shu jismning botgan qismining hajmi u. Jismning botgan qismicha suyuqlik chiqib chiqaradi u yerda. Ana shu jism mana shu javobni topsak, mana bu buni topsak bo'ldi bu yerda. Chunki Arximed kuchi faqatgina o'sha jismning suvga botgan qismigagina ta'sir qila oladi, xolos. Suvdan yuqoridagi qismiga ta'sir qila olmaydi Arximed kuchi. Demak, bu yerda massa ko'paygan J. Bu yerda mana bu J bilan J qisqarib ketadi va jismning hajmi shunda teng bo'ladiki, massa taqsim ro suyuqlikka. Xo'p, massasi nech kilogram? 10 gram. Demak, 10 gram 10 üstü minus 3. Mahrajda mana bu suvning zichligi 10 üstü minus 10 üstü plus 3 ga teng mahrajda. Xo'p, demak, buni suratga chiqarib borsak, 10 ko'paygan 10 üstü minus 6 bo'ladi. Bu esa bu kilogram metr kubga teng, metr kubga kilogram emas. Endi bizning javobimizda santimetr kubda so'rayapti. Santimetr kubdan, metr kubdan santimetr kubga o'tkazish uchun esa 10 üstü 6 ni ko'paytirishimiz kerak. Natijada nima bo'lib ketadi? Mana bu yer yo'q bo'lib ketadi. Natijada 10 santimetr kub deyilgan javob paydo bo'ladi. Bu esa mana B javobda keltirilgan.